Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati Jizzax hududiy filialiga qarashli elektr tarmoq va uskunalarni 2025-2026 yillar kuz-qish mavsumiga tayyorlash borasidagi ishlar rejali davom etmoqda. Maqsad aholining elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojini to'la ta'minlashdan iborat. Jizzax viloyatidagi barcha elektr ta'minoti iste'molchilari elektr energiyasi bilan to'liq ta'minlangan. Bu mahallaviy o'rganishlar natijasida aniqlanib, muammolar o'z vaqtida bartaraf etib kelinmoqda. Bugun viloyat hududidagi 6013,98 km 60-10 kW elektr tarmoqlari, salkam 9450 km 04 kW elektr tarmoqlari, 5082 ta 60-10 04 kW transformatorlari oldindagi qish qirovli kunlarga shay holatga keltirilgan. Joriy yilning o'tgan davrida Jizzax viloyatidagi elektr ta'minotini yaxshilash maqsadida ta'mirtalab 1,441,600 metr elektr uzatish tarmoqlari hamda 448 dona transformator punktlari mukammal ta'mirlandi. 3,429,900 metr elektr uzatish tarmoqlari va 1026 dona transformator punktlari joriy ta'mirdan chiqarildi. O'ta yuklanish bilan ishlayotgan 18 dona transformatorlar o'zidan katta quvvatlisiga almashtirilib, elektr ta'minoti korxonasida har xil quvvatli 38 dona yangi transformatorlar zaxirasi yaratilgan. 2025-yil 26-yil kuz-qishga tayyorgarlik ko'rish maqsadida jami hududiy filialimiz balansda bo'lgan 15462 km elektr tarmog'i, 5082 dona transformator punktlaridan 1467 km elektr tarmoqlari mukammal ta'mirlandi. 484 dona transformator punktlari mukammal ta'mirlandi. 758 dona transformator punktlari joriy ta'mirlandi. Mahalla og'ir hududlarda 58 mahallada 148 dona transformator punktlar yangi o'rnatilib ishga tushirildi. Jizzax viloyatida 2025-2026 yillar kuz-qish mavsumini betalofat o'tkazish uchun hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati Jizzax hududiy filialida iste'molchilarni elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida barcha shahar va tuman elektr tarmoqlari korxonalaridagi 525 nafardan ziyod xodimlari tarkibida 93 ta malakali injener-texnik xodimlar yetakchiligida jami 102 ta tezkor brigadalar, 54 ta avtomashina, 33 ta maxsus texnika va kerakli jihozlar, ish qurollari bilan ta'minlangan.